shu tok necha kilo uzumni boqib biladi. Shu xom tok, bog' ishlari hammasi mana brigadamiz, opalarimiz, yana bu u qatorlarga boshqa opalarimiz ishlayaptilar. Aloqaga chiqasizlar, xizmatlarimiz ham bor. Sifatli uzum yetishtirish uchun eng muhim uzum amaliyotlaridan ikkitasi, eng muhimlari uzum qirqish bilan xom tok jarayoni hisoblanadi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, uzum kesishning eng muhim sirlarini aytib o'tamiz. Assalomu alaykum. Uzumdan million kanalining obunachilari, uzumga qiziquvchilar. Hozir biz va'da qilganimizda 2026-yil uzum sirlarini hammasini bilganlarimizni ochamiz, bilmaganlarimizni kuchli mutaxassislardan borib sirlarini olib sizlarga beramiz deb va'da qilgandik. Hozir o'zimizni P usulidagi bog'imizda abreska qilish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Sir sinoatlarini polni o'tamiz. Bu apalarimiz 6-7 yildan beri shu usullarni qilib, ancha pishib ketganlar, mutaxassis bo'lib ketganlar bular. Ko'pchilik so'raydi, P usuliga bog'larni qanday qilib abreska qilsa bo'ladi, qiyin emasmi degan savollar bo'ladi. Hozir bularning hammasini sirlarini ochib o'tamiz. Bu abreska qanday bo'ladi? Bu asosiy kanal, ozuqa kanali. Ko'pchilik nima qiladi? Pastdan mana bu ingichka navdalarni qo'yadi, keyin ingichka navdalardan 4 ta, 5 ta, 6 ta uzum so'gandan keyin yetishtiradi deb o'ylaydi. Bu kichkina navda, mana bu navda 6 ta, 8 ta boshda yetishtira olmaydi sifatli qilib. Uzumni o'stirishi mumkin, pishira olmaydi, sifatli qilib yetishtira olmaydi. Mana bu kanal ozuqa ko'p o'tadi. Mana birinchi yil biza ikkita kurtak qo'yganmiz. Ko'rsangiz bo'ladi. Ikkita kurtak qo'yganmiz. Ikkita kurtakdan mana bitta 3-yilga hosil bergan, hosil ajratgan. Keyingi yil yana ikkita kurtak qo'yilgan. Mana o'tgan yilki mana qanday qilib tushuntirsam, mana 3 ta navda chiqargan, 3 talasiga mana hosil bor, boshlari bor. Ozuqa kanali kelyapti. Ozuqa kanali mana bu uzumlarga uzoq emas-da. Mana bir qarish atrofiga asosiy kanaldan oladi. Hozir endi keyingi yil abreskamiz qanday bo'ladi bizani? Pastdan mana bu yergacha mana shu navdani qo'yayotgan bo'lsak, shu yerda o'ziga 8 ta uzum bosh bo'lsa, mana bu ingichka navda yetishtirib bilmaydi buni. Yetishtirib bilmaydi, lekin mana bu bemalol yetishtiradi. Bu yo'l-yo'lakay mana bu 4-5 ta bosh bo'lsa, mana shu navdani o'ziga boqadi, keyin tepaga o'tib ketadi. Tepaga ham xuddi shunday qilib mana shu yergacha kelgan. Mana har qaysiga ozuqa kanali taqsimotchisi katta kanal bo'yicha keladi. Kichkina irmoqchalarga bo'lib ozuqani taqsimlab tashlaydi. Lekin biza pastdan turib mana bu navdani chiqarayotgan bo'lsak, pastdan turib chiqarayotgan bo'lsak, bu navda ingichka, bu o'sha 5 kilo, 4 kilo uzumni boqib bilmaydi. Sifatli qilib yetishtirib bilmaydi, pishira olmaydi. Bu 4-5 kilo uzumni yetishtirib bilmaydi. Qaysidir joygacha uzumni katta qilib borishi mumkin, lekin sifatli qilib yetishtira olmaydi. Lekin bu mana bu qancha qalin bo'lgani sari bu uzumni sifatli qilib ham yetishtiradi, muddatdan oldin ham pishiradi. Chunki bu baquvvat bo'ladi. Bu 2 kilo, 3 kilo, 5 kilo mana shu uzumni bemalol pishiradi-da, sifatli qilib yetishtiradi, muddatdan oldin pishiradi. Misol uchun biz har yil bozorga birinchilardan bo'lib uzumni chiqaramiz. Sababi ko'pchilik so'raydi, barvaqt pishirayotgan uzumni dorisini so'raydi. Uzumni barvaqt pishirish dorilarini so'raydi, sirlarini so'raydi. Bu sir, biza uzumni barvaqt pishirayotgan ximikatlardan umuman foydalanmaymiz. Eng yaxshi yo'li tamoqdan qarashish kerak. Mana kuzga ozuqalarni berganmiz, bahorgi suvlari mana berilgan. Qirqishlari mana bunday tayyorlaymiz. Ozuqa kanallarini shunga qarab chiqaramiz. Mana 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo uzumni mana shu navda bemalol boqib biladi. Shu navdani o'zi 10 kilo uzumni bemalol pishirib biladi, muddatdan oldin pishirib biladi. Shuni hisobidan erta pishirish mumkin bu usul bilan. Ishlash oson. Любой odamni, misol uchun buni kesishga
mutaxassis, professional mutaxassis jalb qilish shart emas. Oddiy odamni ketirsangiz ham aytasiz. Menga ana shu 6-7 sm ikkita kurta qo'yib kesib ber ket desangiz ham любой odam kesib tashlayveradi. Endi bular mutaxassis. Bular tezroq qiladi. Xudo xolasa 40 ish xizmatlari bo'lsa, ay usuligami, P usuligami, voish usuligami, xomtok, bog' ishlari hammasi mana brigadamiz, apalarimiz, yana bu u qatorlarga boshqa apalarimiz ishlayaptilar. Aloqaga chiqasizlar, xizmatlarimiz ham bor. Qanaqa uzum sirlari nima deb qiziq bo'lsa, shu raqamlarga telefon qilsalaringiz, Buxoro Navoiy bo'yicha qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Tushunaymi opa? Tushun. O'sha xomtoklari bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Chiroyli qilib sifatli uzum yetishtirishiga yordam beramiz. Misol uchun mana shu yerdagi apalarimiz hammalari shu uzumni yoshliklaridan uzum bilan shu uzum bog'ichiga katta bo'lib o'sganlar bemalol uzum bilan chaqchaq qilib, tillarini tushirib, nimani qaysi holatiga qarab shu uzum necha kilo uzumni, shu tok necha kilo uzumni boqib biladi, shunga qarab ham professional darajaga xizmat ko'rsatib biladi. Mana shu tokimizda abreska qilinmagan holati, endi abreska qilingandan keyin bitta ko'rsatamiz yana. Boshladik. Mana o'zi apalarimiz kesib ketyaptilar. Hozir kesilmagan holati bilan mana kesilgan, abreska qilingan holati. Mana bu abreska qilingan, kesilgan. Bu usulimizga, mana bu P usulimizga, P usuli nima? Mana oddiy ay usuli tepasiga mana bunday teraklarni kimdir sharoitiga qarab temir profillardan tayyorlashi mumkin. Tepasiga mana bunaqa simlar yo tros o'tkazasiz, keyin forma berasiz, o'sha toklarni chiqarasiz. Buni afzalligi nimaga? Bu pastdan bokovoylari bilan tepasigacha hosil soladi. Quyoshdan himoya qiladi. Juda ham afzalliklari ko'p bu usulni. Hozir mana qarang. Pastdan mana e'tibor berasizlar, pastdan tepasigacha hosil navda qo'yildi. Mana shu qizil navdalardan xudo xolasa shu yil hammasidan hosil urib chiqadi. Bizani kuzatishga davom eting. Xomtok jarayonlari, bundan keyingi amaliyotlarni ham hammasini ko'rsatib boramiz. Sizlar tarafga P usuliga bog' bormi? P usulidagi bog' sizga yoqadimi? Siz P usulidagi bog'ni haqida fikringiz qanday? 2026-yil uchun hamma biladi, bahor erta birdan sirazi kelib qoldi. Shuning uchun dehqonlarimiz shoshib qoldi. Hozir kesayotgan kechga hozir kesayotgan uzumlarimiz suv tashlaydi. Keyingi videolarimizga suv tashlashi zararlimi, foydalimi, buni natijalari, oqibatlari nimaga olib kelishlari haqida keyingi videomiz bo'ladi. Juda ham muhim video bo'ladi. Keyingi videoni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling.